so'nggi to'fon ahmad lutfiy qozonchi tursun yana ichdi oq va qorani ajrata olmaydigan darajada mast bo'ldi davrada tun bilan kunning farqiga bormaydiganlar odob axloq haqida valdiray boshladilar kim qaysi tomonda bilib bo'lmasdi tursunni yoqlagan kimsa bir zumdan so'ng qoralardi ular bir biriga qarshi chiqib bir birini so'kishardi haqoratlar maslikka yo'yilib kechirilar kechirib bo'lmas tahqirlashlardan so'ng uzr so'rashlar boshlanib ketardi oralarida ishni tinchlik yo'li bilan hal qilishni istovchilar bo'ladi biroq olovga yoq purkaydiganlar ham topilib qoladi janjalning oldini qo'shtirnoq ichidagi oliy himmat mayxonacha oladi o'rtaga tushib bu yer janjal uchun emasligi masalani tashqarida hal qilishlari kerakligini aytadi keyin mastlar mayxonachi aytgan pullarni to'lashi kerak bo'ladi hisobning to'g'riligini aniqlash u yoqda tursin hatto pullarni sanay olmasdilar shu yerda yana mayxonachi beminnat yordami bilan shoshib keladi u pulni olib sanadi va asta mastlarni ko'chaga kuzatib qo'ydi ichkarida boshlangan janjal tashqarida avuch oldi u yerda hasanga qilingan muomala haqli yoki haqsiz ekanligi haqidagi mavzu unutilgandi ularning har biri nima uchun olishayotganliklarini ham bilishmasdi ular shovqin suran ko'tarishdi la'natlar aytilib uylar derazalari yopildi jirkangan yo'lovchilar qadamlarini tezlashtirishdi birdan qorovulning hushtagi jaranglab ularni o'ziga keltirdi shu onda mirshab mashinasi ham g'izillab keldi va janjalkashlarni har tarafga qochirdi mirshablar ularni quvib bir qanchasini mashinasiga ge solib ketishdi ularni janjaldan bezor bo'lgan shu yerda yashovchilar duo qilib qolishdi hasan otasini izlab ketgach farida asr namoziga turdi namozdan so'ng eriga insof va mehr muruvvat so'ramoqchi bo'ldi u shunga bardosh beryapti biroq 10 yoshli go'daki bardosh bermay qolishi mumkin edi namozdan so'ng ona qo'llarini ochib yig'lab duo qildi u ovoz chiqarmasdan yurakdan so'rab yagona va buyuk zotga murojaat qildi bolamni yetirib ichirish voyaga yetkazishda birovga muhtoj qilma o'zingdan boshqa panohim suyanchig'im yo'q quling qul bo'lishidan saqla boshimni egma yuzimni qora qilma derdi bu ichi tugab bitgan ona nolasi edi faqat kechani o'tkazish uchun uyini eslab keladigan erning shafqatsiz zarbalari uni shu holga solib qo'ygandi farida eng qiyin damlarda ham iymon va axloqdan iffat va nazokatdan ayrilmaslikni duo qilib yolg'iz ishonganiga duolar qildi shu vaqtda eshik taqillab qoldi u turib joynamozini yig'di va eshikka qarab yurdi ko'chada hech kim yo'q edi faqat o'n o'n besh qadam narida lutfulloh amaki ketib borardi lutfulloh amaki eshikni siz taqillatdingizmi deb so'radi farida ha qizim men taqillatgandim hech kim yo'qmi deb o'ylab ketayotgandim dedi farida hayron bo'lib lekin deb gap boshlamoqchi bo'lganda amaki gapini bo'ldi aslida farida gapini davom ettira olmasdi ham chunki nima deyishini bilmasdi ortiqcha gapni qo'y tashakkur aytishing ham hojati yo'q mayli yaxshi o'tiringlar farida o'zini qo'lga olib lutfulloh amaki dedi amaki kerak emas degandek uni to'xtatdi va yo'lida davom etdi farida ko'zlariga yosh olib uning ortidan duo qilib qoldi eshikni yopib alloh sizdan rozi bo'lsin dedi Lutfulloh amaki mahallaning hurmatli kishilaridan bomdod namozidan so'ng uyiga kelib biroz dam olish uchun divanga cho'zildi pechka gurullab yonar tashqaridagi sovuqning asarini ham qoldirmasdi xonaga yoz ko'chib kelganday edi ayol ustiga ko'rpa yopdi yopmasang ham mayli uy issiq ochiq yotgan ustiga qor yog'adi deyishadi dedi mayli unda yopa qol lutfulloh amaki biroz mizg'idi qandaydir tushlar ko'rayotgandi nonushta uchun chaqirgan ayoli uyg'otib yubordi dasturxonga kelib nonushta qildi allohga shukronalik aytib o'rnidan turdi keyin paltosini kiydi da ishiga ketdi tushlikkacha qanday tush ko'rganini eslamadi keyin birdan xayoliga onasi keldiyu tushi yodiga tushdi qanday yaxshi o'g'lim qish o'rtasida yoz deding biz tomonlar unday emas shunday derkan onasi yuzini burishtirdi onam bu bilan nima demoqchi bizni unutib qo'yding degan majavo nima bo'lganda ham ona juda nochor ahvolda edi vaqti vaqti bilan ayoli faridaning nochor ahvoli o'g'lini yedirish va voyaga yetkazish borasida chekayotgan aziyatlari xususida so'z yuritardi ko'nglida onasining yodi hurmati ularga ko'mir olib borish niyati tug'ildi shu orada axloqsiz noinsof tursun ko'z oldiga kelaverdi bu odamga yaxshilik qilish tugul gapirish ham hayf u qildi bu qildi nihoyat tursunning uyida ozmi ko'pmi yashaganini hisobga oldi ikkita aravakashni chaqirdi va ko'mir keltirishlarini aytdi tursunning uyini tushuntirdi keyin do'kondan vaqtliroq chiqdi yo'l yo'lakay faridaning eshigini qoqdi hech kim eshikni ochavermagach payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning 3 marta eshik qoqilganda ochilmasa uy egalarini duo qilib ketish kerak degan amrlarini esladi va allohim shu oilaga bu dunyo yu u dunyo rahmatingdan darig tutma deb uyiga yo'l olgandiki eshigi ochilib farida lutfulloh amaki eshikni siz taqillatdingizmi dedi hasan yig'lab uyiga qaytdi yig'lamay nima ham qilardi shusiz ham nochor qolgan ikki bechoraga otasi sovqatib o'l deb tursa undan yaxshilik kutadimi uydan chiqqaniga bir soatdan oshdi bechora onasi sovuq uyda nima qildi ekan u dunyoda yagona mehriboni bo'lmish onasining quchog'iga shoshildi otasi bugun ham mast alas holda uyga kirib kelishi yana janjal ko'tarishini o'ylab allohga yolvordi shu vaqt ko'cha bo'ylab ketayotgan aravaga ko'zi tushdi ichi to'la ko'mir edi hasan uchun ko'mirdan qimmatliroq narsa yo'q edi shuncha ko'mir qaysi baxtlilarning uyiga ketayotgan ekana hech bo'lmasa ikki donasini biznikiga ke tashlab ketsa edi deya xayolidan o'tkazdi arava ularning uyi ro'parasiga kelib to'xtadi hasan hayron bo'lib o'z uyi eshigi ke oldiga keldi ke o'g'lim tursunning uyi qaysi shu yer amaki yaxshi unda uyinga xabar qil ko'mir keldi de hasan quloqlariga ishonmadi adashmadingizmi dedi aravkash asabiylashdi aytganimni qil sen nimani ham bilarding shunday deb qo'liga kurakni oldi eshik ochildi ona biznikiga ko'mir kelish kerakmidi uy eshigi oldida aravani ko'rgan farida ko'zlari chaqnab ketdi ha o'g'lim qari ko'mir kelibdi dedi hasan birdan onasini quchib oldi va yashasin ko'mir nahotki ko'mir keldi deb qiyqirib yugura boshladi hasanning kunini ko'rmagan bolalar uning quvonchini tushuna olmaydi ammo qishning izg'irini jon jonidan o'tib ketgan bolalar emas sahroyi kabrda qolib ketgan insonga bir qultum suv berish bilan quduq oldida o'tirgan odamga bir ko'za suv berishning o'rtasida qanchalik katta farq borligini bilish uchun kuchli aql bo'lishi shart emas hasan onasiga qaradi onasi yig'lardi biroq bu yig'ining ikki soat oldingisidan farqi bor edi shu sabab onasiga taskin berib o'tirmadi aravakesh kurak bilan ko'mirlarni tushira boshladi u tezroq aravasini bo'shatib ketmoqchiligi ko'rinib turardi ikki yon tomonga yopishgan ko'mirlarni qoqib tushirdida qo'liga tizgin ushlab tortdi va qani ketdik dedi ot boshini egib keta boshladi hasan bir dam arava ortidan qarab qoldi uning qalbi minnatdorchilik duolari bilan to'lib toshgan edi u duolar aravakashga qaratilgandi bu ko'mir qayerdan keldi hozirgina quvib solgan otasi yubormagandir eshik oldida yana bitta arava kelib to'xtadi u ham ko'mir to'kib ketdi o'sha kuni pechka oldida o'tirgan hasanning quvonchini har kim ham his qila olmaydi farida esa dam badam lutfulloh amakini duo qilar u kabi insonlarni <imitation> yaratgani uchun allohga shukronalar qilardi shu o'rinda ona bolaning ko'nglini kemirayotgan dard haqida so'zlash ojizdir na xotinni na bolani o'ylaydigan ota faqat azob va alam keltiradi hasan pechka oldida isinib dars qilar ekan hademay kelib qoladigan otasini o'ylardi u otasini kelmasin demasdi yomonlik ham istamasdi lekin kelishini ham istamasdi chunki otasi keldi deguncha uyda ur to'polon janjal boshlanardi ochlik bilan sovuqdan ezilgan bu ikki bechorani azoblovchi ota hech bo'lmaganda shu kecha kelmasa edi hasan otasiz yashashni shunchalar istardiki tursun bolaligidan boltaga sob bo'lgan emas maktabda darslardan qochgani qochgan bitirib esa biror tayinli hunarni egallagani yo'q maktabdan keyin otasi do'konchiga shogirdlikka bergandi biroq do'konchi uning ish yoqmasligi tanballigi va qo'li egriligidan bezor bo'lib haydab yubordi shu zaylda kunlar ketidan kunlar yillar ketidan yillar o'tdi tunu kun ko'cha kezib nojoiz joylarda yotib qolish odat tusiga aylandi ota onasi u tufayli yuzi shuvut bo'lib ko'ngillari chilparchin bo'ldi ularga xuddi dushmanday munosabat qilardi oxiri ular ham farzandlaridan to'yib undan yuz o'girib qo'ya qolishdi harbiy xizmatga ketishdan oldin bir qancha qing'ir ishlar uchun ham qamalib chiqdi biroq ular unga kor qilmasdi askarlik xizmatidan ham qochdi bir ikki yashirinib yurdi shu vaqt orasida qayerda bo'ldi nima qildi hech kim bilmadi ammo qandaydir jinoyatga qo'l urgan ekan qamalib qoldi jazodan so'ng xizmatga qaytarildi askarlikdagi tartib intizom unga ta'sir qilmadi o'sha o'sha tursun bo'lib qoldi xuddi odamlarda qasdi bordek yomonlik ketidan yomonlik qilardi askarlikdan qaytgach o'ylandi. ota onasidan so'ng qo'shtirnoq ichida erkin nafas oldi butun mol mulk uning qo'liga o'tdi otaning yillab ishlab topganini havoga sovurdi hashamatli uyini sotib yubordi yerlar ham qo'ldan ketdi o'g'li hasan endi 1 sinfga borayotganda mana shu xaroba uyga kelishga majbur bo'lishdi bir vaqtlar o'ziga to'q bo'lgan oila qashshoqqa aylandi vayron bo'ldi bir marta oilasiga kulib qarmagan, bir marta o'g'lining boshidan silamagan tursun qanday ota ekanligi ma'lum edi bunday er bunday ota boridan yo'g'i afzal deish to'g'ridir tursun uydan chiqib ketishi bilan o'g'li yengil nafas ola boshlaydi shu go'dakkina yosh boshiga shuncha alam va azoblarni ko'rdiki otaning aqlsiz qiliqlaridan to'yib ketgandi agar hasan qalbigi til bitsa bo'yniga osilib erkalanib suykaladigan otani istayman derdi ha otasi bo'la turib otaga zor ko'ngil chunki inson bolasi ona suti ona mehriga ehtiyojmand bo'lganidek, ota mehr muhabbatiga ham muhtoj bo'ladi hasan bu kecha qishdan uning izg'irillaridan qo'rqmadi tashqarida sovuq shamolning uvillashi unga yoqimli eshitildi pechka yonida isinib yuzlari qizargan edi uning qalbida bir alamli savol bor edi ona nima edi bolam lutfulloh amaki bizga kim bo'ladilar hech kim o'g'lim qo'shnimiz unday bo'lsa nega bizga ko'mir berdi allohning rizoligi uchun katta bo'lganimda men ham allohning rizoligi uchun ko'mir beraman inshaalloh bolam alloh o'sha kunlarga yetkazsin ona ho o'g'lim nega dadam ham alloh rizoligi uchun bizga ko'mir olib bermaydilar harida o'g'li ulg'ayib otasiga o'xshamasligi haqida xayol qila boshladi isiqdan hasanning ko'zlari yumila boshladi farida turib uning ustini yopdi va yoniga o'tirib sochlaridan siladi farida pechga oldida suv isitib tahorat oldi va namoz o'qidi allohga shukronalar aytib lutfulloh amakini duo qildi o'sha kecha lutfulloh amakining yuziga insoniylik vazifasini bajarganidan mamnun qalbidan nur yoqildi. unga omonat berilgan alloh mulkidan nochor ahvoldagi bir bandaga berganidan quvonchi ichiga sig'masdi chunki u uchun duo qo'llari ochilgandi duolarning nuri qalbini yuzini yorishtirar o'ziga cheksiz baxtiyorlik hissini berardi ayoli piyolasiga choy quyar ekan, riyozu solihinni qo'liga oldi u ko'pincha duch kelgan hadisni o'qirdi 243 hadis biror kishi mu'minlardan birining qayg'usini ketkazib uni shodlantirsa alloh ham qiyomatda uning qayg'usini ketkazadi kimki nochor odamning ahvolini yengillatsa alloh ham bu dunyo va oxiratda uning mushkulini oson qiladi kimki bir musulmonning aybini berkitsa alloh ham bu dunyo va oxiratda uning aybini berkitadi bandasi din birodariga yordamlashsa alloh unga jannat yo'lini osonlashtiradi qay bir jamoa masjidlarning birida to'planib qur'on o'qib va o'zaro muzokara qilsa ularga sakinat nozil bo'lib rahmat yog'iladi malaklar ularni o'raydi amali ortda qolgan kishining nasabi yuqori ko'tarilmaydi kitobni yopdi buni tasodif deb bo'lmasdi alloh roziligi uchun qilgan yaxshilikning bu dunyodagi xabari edi uning xayoli uzoqlarga ketdi qilgan yaxshiligini birovga bildirib maqtanishdan ko'ra allohning rizoligining o'zi kifoyaligi o'ng qo'l berganini chap qo'l bilmay qolishini afzal ko'rishini o'yladi choyingiz sovib qolmasin dadasi dedi da ayoli hayoli bo'lindi u bismillah deb joyiga qo'l uzatdi garchi tursun uchun mahkama begona joy bo'lmasada bu yerni yoqtirmasdi bu yerga qayta qayta tushishiga qaramay uning havosi bo'g'ardi to'g'ri hayot tarzini kechiruvchi insonlar bunday joylarni jamiyat uchun zarur deb hisoblashsa tursun imkoni bo'lsa bunday joylarni yopib tashlardi murshablarni ham ko'rgani ko'zi yo'q o'ziga afanda akajon deb tilyog'lamalik qilib tursada orqalaridan bo'ralab so'kardi qaniydi shu mirshablar bo'lmasayu kayfu safo qilib yashasa shunda u o'zini chorimning qiroli deb e'lon qilardi xohlaganini qilib xohlaganini yeb ichib yuraverardi o'shanda hamma unga bo'y egib hamma narsa u uchun muhayyo bo'lardi istagan qahoxonasiga kirib borsa ko'nglidagi ulfati bilan vaqtichoqlik qilsa og'zidan chiqqanini xizmatchi yigit keltirsa keyin buning haqini biron do'kondan salom aytib olishini ta'kid etib chiqib ketaversa ro'yxatda qanchadan qancha hisoblar qolib ketdi oilasining yeydigan kiyadigan yoqadigan va boshqa qator ehtiyojlarini do'kondorlarga birma bir bo'lib berish sakkiz o'n kishini bu masalaga biriktirish tursunboyning oilasiga xizmat qilish sharafini ularga baxsh etardi istagan vaqt ularning do'konlariga kirib bir ikki piyola choyini ichardi ular orasida mayxonachi ham bor edi butun ichkilik xarajatlarini unga yuklardi e'tiroz qabul qilinmaydi lekin shu mirshablar bo'lmasa edi yo'q joydan paydo bo'lib ishning beliga tepmasa edi it mushuk bo'lib tursunni mahkamaga sudramasa edi qani edi zamon teskarisiga aylanib tursun omati kelib qolsa edi. o'shanda mirshablar bilan hisob kitob qilib olardi ulardan qasdini olardi tursun uchun bu bayram bo'lardi haqiqiy hayot lazzatini tortgan bo'lardi ammo bugun tursunga qiyin uning dardini eshitadigan sen ham insonsan axir deydigan yo'q mana hozir ham komissar bilan aytishib o'tiribdi uning ruxsatsiz hech qayoqqa ketishi yo'q balki shu yerning o'zida tong ottirar ham hurriyat erkinlik deb bong urishadi nega unda u bu yerda o'tiribdi nega istaganini qilishi mumkin emas navbatchi komissar yarim tunda beshta mastni oyoqqa turg'izib qo'ydi ular qo'rqqanidan ancha o'zlariga kelib qolishgan shunda ham zo'rg'a tik turishardi komissar og'zi qimirladi ha beshta bezori dedi bu gapni biri tushunib biri tushunmadi tushunmadim afandim dedi tushunmagani komissarning jahli chiqib ketdi tushunishing shart emas dedi haligi mast xo'p bo'ladi afandim deb javob qaytardi komissar bir muddat u yoqdan bu yoqqa yurdi tamaki chiqarganda tursun darrov gugurt uzatdi komissar unga e'tibor <laughs> qilmay o'zining karmonidan gugurt olib chaqdi bir <laughs> ikki tamakidan tutatdi va yarim tunda ko'chada janjal qilgani uyalmadilaringmi dedi tursun janjal qilganimiz yo'q <laughs> aka shunchaki baqirishayotgan edik dedi nima unda kelinglar <laughs> birga baqirishamiz dedi boshqa bir <laughs> mast e'tiroz bildirdi bo'lmaydi aka deb tursun tarbiyamiz yaxshi emas deb javob qildi komissar xoxolab kulib yubordi og'zidan tamakisi ham tushib ketdi u to'g'risidagi bo'yi pastdan kelgan qirra burun ayyor ko'zli odamga qaradi ko'rinishi juda besonaqa edi bo'yi enidan kalta labi qalin bo'yni yo'g'on barmoqlari kalta edi rodapo kiyimlari uning o'lchamida emas tashqi ko'rinishdan haqiqiy bezoriligi ma'lum edi tursun darhol egilib komissar tamakisini yerdan olib uzatdi marhamat aka oling dedi komissar tamakini yerga tashlab oyog'i bilan ezib tashladi demak tarbiyangiz yaxshi emas shundaymi dedi shunday afandim deydi. unday bo'lsa shu tarbiya bilan ko'chada janjal qilibsizlarda dedi bir zum jim turib dam olayotganlarni xastalarni uyqudagi bolalarni o'ylamadilaringmi dedi kechirasiz maslik kechiring afandim nodonlik qilib qo'ydik gunohimizdan o'ting deyishardi komissarga yolvorishlar kor qilishiga o'xshamasdi ahmoqlar sizlarni kechirib millatimga dushmanlik qilaymi bu nechanchisiligini unutib qo'ydilaringmi dedi bu oxirgisi akajon yana qilsak o'zingiz bilasiz deyishdi qo'ysalaringchi sizlar hali bu ishni ko'p qilasizlar siz shunday yo'ldasizki hali ko'p to'qnash kelamiz dedi komissar <laughs> devorga <laughs> osig'liq turgan qamchini qo'lga oldi uning achchiq mazasini har <laughs> biri yaxshi bilib qolishgan tursun tizzalari qaltirab hayajonlana boshladi ko'zi katta katta ochilib boshi yelkasiga cho'kdi bizga rahim qiling akajon afsus qilyapmiz kechiring aybimiz yo'q akajon deyishardi komissarga bu gaplar <laughs> yoqmadi chunki bunday gaplarni ko'p bora eshitgan va hech nima o'zgargani yo'q o'zlaringga o'zing achininglar o'zlaringga rahm qilinglar bo'ldi endi bas dedi hasan bilan farida shirin uyquga ketgan bir vaqtda kaltak zarbidan ezilgan tursun yalinib yotardi kaltak boshqa bu bezorilarga kor qilmaydi komissar ishini bajargach borib joyiga o'tirdi ularni olib borib qamang deb buyurdi ertalabgacha ovozlarini chiqarmay yotish sharti bilan kameraga tiqib qo'ydilar eshik qulflandi kaltak mazasini yana ko'rishdi og'riqdan ingrab yotishdi <laughs> o'zlaricha komissarni ham so'kishdi yuraklarga intiqom olish borasida yana bir <laughs> sahifani qoralashdi <laughs> keyin uyquga ketishib xurrak otgan ovozlari eshitilib turdi erta tongda kelgan ma'murlar kameraning teshigidan qarashdi ularning beshtasi tanish hech biri haqida yaxshi ma'lumot yo'q edi yangi ish boshlagan komissar besh ulfatni huzuriga chaqirib ma'ruza qildi qayta bunday bezorilik qilmasliklari borasida va'dalarini oldi tursun uyiga keldi u juda g'amgin nochor ko'rinishda edi avvalgidek kaltak zarbiga chiday oladigan kuchi qolmaganini his qildi kaltakning og'riqlari madorini qochirayotgandi xonaning isqiligi uni hayron qoldirdi pechka yonib turardi qayerdan keldi deganday pechkaga imladi lutfulloh hamaki berib yuboribdilar Qoyile, shu ho'kizdan ham bir yaxshilik chiqarkanmi bu ketishda odam bo'ladi dedi nega ho'kiz deysiz alloh rozi bo'lsin demaysizmi buning o'rniga demayman bersa bitta ko'mir beribdi shunga shunchami ortganini ko'riga olib ketarmidi dedi farida indamay qo'ya qoldi tursun tamakini tutatarkan ablah ko'miring bor ekan shuncha vaqtdan beri nega bermabdi axir ko'rib turgandi-ku, uyda hech nima yoqilmayotganini dedi yana tamakidan tortdida davom etdi bizda pul yo'q ammo dardimiz ko'p u ko'ppak pul topib aql topmagan miyasi yo'q dedi tursun lutfulloh amakini xuddi uzoq vaqt qarzini qaytarmay endi olib kelgan odamday so'kardi tursun duo qiluvchilardan emas farida tamakini tutatib turgan eridan so'radi kecha qayerda edingiz tursun qisqa qilib ishda işte deb javob berdi keyin birdan esiga tushib qoldi hasan ahmoq o'g'ling qani kecha shunday jahlimni chiqardi to'g'rirog'i sen ikking nima jin urib uni oldimga yuborib o'tiribsan sovqotdik yoqishga hech narsa yo'q deb menga qara sen yana bir marta bolani oldimga jo'natsang onangni uchqo'rg'ondan ko'rsataman tushundingmi dedi gaplari qanday ta'sir qilishini ko'rish uchun bir zum qarab turdi da davom etdi ha menga qara qornim och kechadan beri hech nima yeganim yo'q ovqat olib kel dedi farida borini dasturxonga olib keldi shu payt hasan xonaga kirib keldi va pechka tomon yurdi ovqatlanishni boshlagan Tursunni indamay turdida keyin gap boshladi hasan labbay ada ho'kizsan dedi hasan nima deyishini bilmay jim bo'lib qoldi aybi nimada ekanligini bilmoqchi bo'lib otasiga tikilib turdi aybingni bilasanmi dedi bilmadim dada duduqlanib javob qildi hasan zaytunni yeyish uchun necha marta tishlash kerak dedi hasan yana duduqlandi bilmadim dada shundoq bo'lsin pulni ko'chadan supurib olishmaydi o'zing topsang istaganingcha ishlatasan hozircha esa o'ylab ish qil dedi ovqatlanishni davom etdi hasan ovqatga qo'lini uzata olmadi onasi hasan o'g'lim olsangchi dedi to'ydim ona to'yding hali hech nima yeganing yo'q-ku. qornim kichkinada oz yeb to'yaman dedi bu gaplarni erkak toy bola aytganida ota onasi qahqaha otib kulib yuborardi ammo qorni emas ko'zlari to'yib turganini ota onasi ko'rib turishdi. ularning biri achiq-achiq kuldi hasanga boshqa ovqat ye deyilmadi tursun bunday deyish kerak deb o'ylamasdi bolaning qorni to'qmi yoki ochmi bunga boshini qotirib ham o'tirmaydi Uyga ko'mir kelganining 3 kuni edi oxirgi darsdan so'ng hasan uyiga ketishga hozirlik ko'rayotganda o'qituvchisi unga va yana ikki sinfdoshiga kutib turishlarini ishora qildi qiziq o'qituvchi ularga nima demoqchi hasan shu kunlarda biron nojo'ya ish qilgan yo qilmaganligini eslay boshladi kuni kecha mehr bilan boshini silagan ustoz bugun urushmasa kerak o'qituvchining yuziga qaradi ko'rinishidan bir nimadan jahli chiqqanga o'xshamasdi savol bilan o'rtoqlariga qaradi ular ham bilmasliklarini ko'rsatib yelka qisishdi sinfda uch o'quvchidan boshqa hech kim qolmadi muallima ish stolida biroz ishladi bu vaqt hasan bilan o'rtoqlariga bir soat cho'zilgandek ko'rindi nihoyat o'qituvchi bosh ko'tardi va men bilan yuringlar dedi ular o'qituvchilar xonasiga kirib borishdi muallima xonim burchakdagi shkafni ochdi va uch juft etik chiqardi bularni kiyinglarchi dedi hasan quloqlariga ishonmay o'rtoqlariga qaradi ular esa oyoq kiyimni kiyishga kirishib ketdilar hasan o'g'lim sen ham kiy dedi kuihga hojat yo'q edi u kiyishga tushdi yaxshi keldimi qani ko'raychi yaxshi deyishdi unday bo'lsa etik sizlarga hasanning quloqlari shang'illab ketdi birdan butun olam yorishib ketganday bo'ldi xuddi tushga o'xshardi nahotki yap yangi etiklar unga bo'lsa umr bo'yi orzu qilgan etiklar o'rtoqlari muallimaning qo'lini o'pishdi hasan ham bo'ldi o'g'illarim endi uylaringga boringlar o'rtoqlari sumkalarini olarkan hasan etikni yecha boshladi nega yechyapsan hasan kir bo'lmasin ustoz muallima kulib qaradi o'g'lim bular oyog'ingni kirdan asrash uchun xizmat qilishi kerak sen ularga emas moling senga xizmatchi bo'lsin dedi hasan yana etiklarini kiydi o'rtoqlari bilan xonadan chiqdi to uyga yetguncha qalbi hayajonga to'ldi uch kun oldin uylariga ko'mir keldi bugun esa oyoqlariga etik kiyildi endi ilma teshik hech nimaga yaramaydigan oyoq kiyimini tashlab yuboradi ko'pdan beri shunday bejirim etiklarni orzu qilib yurardi shunday etik kiygan o'rtoqlariga havas bilan qarardi hatto bir do'stiga iltimos qilib uning etikchasini kiyib ko'rgandi hasanning otasi etik olib bermasligi aniq tuflim kiyishga yaroqsiz desa bormi so'kish bilan kaltak boshiga yog'iladi unga bir marta olingan oyoq kiyim va ust bosh bir umr chidashi kerakday oyoq kiyim yemirilishi hasanning o'sishi esa hisob emas o'tgan yili olib berilgan tuflisi kiyishga yaroqsiz holga kelib qolganini otasiga aytganida u tutaqib ketdi kechagina olgandik nima qilding uni sen kiymaysan tishlab yirtasan deb javob qilardi ba'zan yalangoyoq yursin zora aqli kirsa der boshqa bu haqida og'iz ochirishmasdi ba'zida esa kinoya qilardi o amringiz bilan aytishga ne hojat ertagayoq do'konga boramizda istaganingizni tanlaysiz deb masxara qilardi hasan kichkina bo'lsa ham otasining mazax qilayotganini tushunardi hasan uyiga kirar kirmas sevinch bilan oyi oyi etiklarimga qarang deb hayqirdi keyin onasining hayron bo'lib qarashiga javob qaytardi maktabdan berishdi muallima opa berdilar onaning yuziga quvonch yugurdi lablari pichirladi biroq bir zumdan so'ng quvonchning o'rnini istirob va alam egalladi hasan onasiga qarab uning sevingani yoki ranjiganini bilmay qoldi xursand bo'lmadingizmi oyijon xursandman bolam Lekin unda g'amkinsiz ona farida hasanni bag'riga bosdi pulimiz bo'lsa shularni o'zimiz olib bermasmidik boshqalarga muhtoj bo'lmasak derdim sen ham shunday bo'lishni istamaysan, o'g'lim albatta istayman xafa bo'lishimning sababi shu nega shularni dadam olib bermaydilar nega biron joyda ishlamaydilar farida xursinib dedi dadang uyga olib kelmaydi topganini qimorga tikadi yana ko'zlari yoshga to'ldi shu qimor bo'lmasa edi iz to'kin hayot kechirib boshqalarga yordam bera olar darajada bo'lardik dedi hasanning boshidan bir chelak muzday suv quyilganday bo'ldi ich ichidan zil ketdi hasanning qalbida nafrat hissi uyg'ondi sevinchidan asar ham qolmadi demak uylarining vayronaga aylanishiga cheksiz azoblar chekishlariga bir shirin so'z bir qoshiq issiq ovqatga muhtoj bo'lishlariga sabab qimor qimor ekanda nima bo'lganda ham <mogilengdakham> ona bola bundan yetarlicha azob tortishdi agar inson dunyoga dard chekish falokat va musibatlar ostida azoblanish uchun kelsaedi hasan va onasi bu vazifani nuqsonsiz va mukammal shaklda bajargan bo'lardi ertasi kuni hasan maktabga etikchasini kiyib ketdi har qadam tashlaganda etiklardan qalbi quvonchga to'lar bir bir ularga qarab qo'yardi endi oyog'iga suv o'tmaydi sashanba chorshanba kuni shu zaylda o'tdi payshanba kuni maktabga otlanib endi ko'chaga chiqmoqchi bo'lgan edi qarasa etigi yo'q kecha kechqurun ularni yuvib shu yerga Uyak qo'ygandi u yoq bu yoqni qaradi uy ichini qidirdi onasidan so'radi yo'q maktabga shoshilib turgani uchun eskisini olib kiyib ketdi hasan a'zoyi buzilgandi ikki kun shodlangan chehrasi yana g'amgin bo'ldi xayoli darsda emas yo'qolgan etikchalarida edi qanday bunday bo'lishi mumkin mumkin emas derdi ichida de. dadasi haqida yomon fikrga borishni istamasdi hasan vijdoni izn bergan hamma narsa haqida o'yladi etik sig'maydigan aslo qo'yilishi mumkin bo'lmagan joylarni ham qidirdi oxiri vijdoniga qarshi chiqib o'sha fikrga bordi agar xato o'ylayotgan bo'lsam to'g'risini ko'rsat deya baqirib yubordi bor ovozi bilan baqirdi ammo bundan nima naf juma kuni darsdan keyin muallima xonim uni imlab chaqirdi boshqa bolalar sinfdan chiqib ketgach undan so'radi sening ukang bormi hasan yo'q yolg'iz o'g'ilman unda nega etiklarni kiymayapsan oyog'ingdagi kiyib bo'lmaydigan darajaga kelib qolibdiku keyin hazillashdi yoki kir bo'lmasin deb asrab qo'ydingmi hasan muallimaga nima deb javob qilishni bilmadi boshini egib turaverdi qanday qilib otam uni qimorga tikkan desin muallimaning esa xayoliga bu kelmasdi ertaga seni bu oyoq kiyimda ko'rmay dedi da xonadan chiqib ketdi muallima xonim ortda qolgan alamli ko'z yoshlarga to'la nigohlardan bexabar edi hasan yig'lab yubormaslik uchun o'zini zo'rg'a bosib turardi sinfdan chiqqanida alini ko'rib qoldi o'qituvchi senga nima dedi hasan so'radi do'sti hech narsa unda nega sinfda qoldirdi ichkarida nima qildilaring nega ko'zlaring g'alati bo'lib qoldi deb so'radi va qovoqlarimni ochib ko'rdi rostdan ham ko'zingga nima qildi yig'ladingmi deb so'radi do'sti bo'pti men ketdim mayli hasan yaxshi bor hasan alidan tezroq uzoqlashishga shoshildi bir daqiqa bo'lsa ham uyga tezroq yetib borishni o'ylardi hasan ichi bo'shab yuzlari ishib ketguncha yig'ladi kechki vaqt paytida tursunga o'g'lining ko'rinishi yoqmadi ha hasan ko'zlaring qizaribdimi de dedi hasan indamadi yig'ladingmi kimdir xafa qildimi yo urdimi dedi hasan boshini ko'tarib dedi etikchalarimga yig'ladim endi qanday maktabga boraman uyalaman o'qituvchim nega yana eski oyoq kiyimda kelganimni so'radi nima deyishni bilmay qoldim unga nima nima ishi bor dedi nega ishi bo'lmasin kim olib berdi etikni tursun javob bermadi hasan davom etdi O'zingiz o'zingizku olib bermaysiz boshqalar berganini esa qo'ymaysiz Qo'ya senga bundan yaxshisini olib beraman dedi menga boshqasi kerak emas hasanning ko'zlari yosh to'ldi U safar alamidan o'zini tuta olmadi dasturxondan turar ekan baqirib yubordi istasangiz eski tuflimni ham olib keting men maktabga yalangoyoq boraman dedi shunday qilib hasan yig'lagancha xonadan chiqib ketdi ertasi kuni hasan yana eski oyoq kiyimda maktabga ketdi yana nima ham qilardi o'qituvchi endi nima deydi yana eskisini kiyib keldingmi desa nima deb javob qiladi qanidi o'qituvchi boshqa bu mavzuda og'iz ochmasa shu xayol bilan borgan hasan oyoqlarini yashirishga urinardi lekin o'qituvchidan yashirib bo'ladimi shu etiklarni bermay qo'ya qolgani yaxshi edi u muammoga duch kelmasdi ikki o'rtog'i ko'zini o'ynatib etikchalarini kiyib yurishibdi demak otalari qimor o'ynamas ekan dars tugaganini bildirib qo'ng'iroq chalindi o'qituvchi savolga tutib qolmasin deb hasan yerga qaragancha tez sinfdan chiqib ketishga ulgurdi uyga ko'mir kelganiga bir hafta bo'lgan edi hasan pechka oldida isinib dars qilardi tashqarida kuchli shamol esardi ammo pechga gurillab tursa shamolning qo'rqinchli joyi yo'q edi shanba kuni kechga yaqin hasan onasi bilan uyda o'tirganlarida eshiklari oldiga bir aravakash kelib to'xtaganday bo'ldi derazadan qarashsa dadasi ikki kishi bilan kelgan ular ichkariga kirishdi Ulardan biri aravakash edi ular ko'mirxona tomon yurdilar keyin kurak bilan ko'mirni tunukaga sola boshladilar hasan ajablanib qarab turardi aravakash to'lgan tunukani aravaga bo'shatdi shunda hasanning qalbi ham bo'm bo'sh bo'ldi bular nima qilishyapti o'zi bir hafta oldin kelgan ko'mirni nega yana olib ketishyapti bu odamlar kim ko'mirni tashib ketsalar ularning holi yana nima bo'ladi oga unut bo'laydigan izg'irinli kunlar yana jonlandi ko'z oldi qorong'ilashdi hasanda savollar ko'p edi biroq ularni berish mumkin emas edi ko'mirimizga tegmanglar uyatsizlar bor ovozi bilan baqirdi hasan tursun uyga kirdi shunda hasan undan so'radi dada nega ko'mirimizni berib yuboryapsiz endi nima yoqamiz ko'mirlar endi bu odamlarga tegishli o'g'lim sababini so'rashning hojati ham yo'q dedi hammasi tushunarli yana o'sha balo unaqa oilada bunaqa ota boshchiligida xonadonda baxt bo'lishi qiyin farovonlik bo'lishi dargumon qo'shni bergan ko'mirni o'qituvchi bergan etikni qo'ymagan otaning dastidan dod bundan ortiq yovuzlik bormi eng yomoni ko'ngil o'lgandi u yashash emas qashshoqlik ochlik va izg'iringa chidab azoblanish bu insonda mehr oqibatning hatto sharpasi ham yo'q uning muz yuragi oilasini qiynashga ahd qilganday bu odam oilasiga qashoqlik va azob uqubatdan boshqa nima keltirdi boshida kaltak ushlab turishdan boshqa nimaga yaradi nigohlari sovuq ko'zlari hissiz ko'nglida zarracha mehr zarracha insof yo'q uni ota deb atash noto'g'ridir eng dahshatli dushman ham bu oila boshiga bunday qora kunlarni sola olmaydi ota ota emas oila boshi emas balki dushmandan battar edi o'g'ilning yuragi ko'z ko'zyoshga emas qonga to'ldi ko'zlari bilan otasiga qarab turib u bema'ni harakatlaringiz qachon tugaydi qachon aql kirib odam bo'lasiz derdi otasi esa bu qarashlarni hatto parvosiga ham olmaydi nima qilay yutqazdimda dedi ko'mirni bermang uni olishga haqlari yo'q biz yutqazib qo'ydikda endi so'zimizda turmasak bo'lmaydi so'zdan qaytish mardning ishi emas dedi yo'q bo'lsin shu mardlik uyatsiz odam bizni sovuqda azoblash mardlikmi ma? bizga biroz rahmingiz kelsa mardligingiz yemarilib qoladimi ma? bu gaplardan keyin tursun tutaqib ketdi afti burishib baqirdi Jimbol ahmoq hozir adabingni beraman o'ldiraman seni dedi